Hurmatli do'stlar, kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Siz uchun bu bir soniya xolos, biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Salom do'stlar, siz bilan Tezkor film. Bu galgi sonimizda ilmiy fantastik va detektiv janridagi qiziqarli film haqida hikoya qilamiz. Film nomini video opisaniyasidan topishingiz mumkin. Marhamat, tomosha qiling. Film kino qahramoni bo'lgan Mia va Rob ismli sevishgan juftlikning shahar chetidagi klublarning birida ko'ngil xushlik qilayotgan kadr bilan boshlanadi. Klubdan chiqqan juftlik tog'li hudud bo'ylab ortga qaytish davomida o'zaro suhbatlashib ketar ekan, Rob mast holatda mashinani boshqarardi. So'ngra kutilmaganda ular yo'l chetidagi odamni mashinada urib yuborishadi va darhol mashinadan tushib jabrlanuvchidan xabar olmoqchi bo'lishadi. Ammo ular urib yuborgan velosiped haydovchisi shu ondayoq jon bergan edi. Mia va Rob begunoh odamning o'limiga sababchi bo'lib qolishganlaridan dahshatga tushib va Mia darhol bo'lgan voqea to'g'risida politsiyaga xabar bermoqchi bo'ladi. Biroq Rob Miyani fikridan qaytaradi. Mia bo'lsa, sevgilisi Robni qamoq jazosidan qutqarib qolish maqsadida politsiyaga xabar berish fikridan qaytadi. Ular kimsasiz yo'ldagi murdani yo'qotishga kirishadi va hech qanday iz qoldirmaslik uchun jasadni yo'l yoqasidagi ko'lga uloqtirib, o'zlari yo'lni davom ettirishadi. Mia va Rob bu mudhish voqeani sir saqlashga va boshqa urushmaslikka kelishib olishadi. Oradan 15 yil o'tdi. Mia allaqachon boshqa inson bilan oila qurib, bir nafar o'g'li farzandning onasiga ham aylanadi. Ish faoliyatini esa katta kompaniyalarning birida arxitektor sifatida olib boradi. U 15 yil oldin aralashib qolgan mudhish voqeani unutib, hayot tarzini chiroyli tarzda davom ettirayotgan edi. Ammo kunlarning birida xizmat safari bilan mehmonxonada qolgan Miyaning yoniga uning eski sevgilisi Rob qaytib keladi. Rob Miyaga ular 15 yil oldin mashinada urib yuborgan va o'limiga sababchi bo'lgan velosipedchi haqida chop etilgan xabarni ko'rsatadi. Xabarda vafot etgan velosipedchining rafiqasi hali hamon turmush o'rtog'ini qidirayotganini va bir kun kelib u albatta ortga qaytib kelishiga ishonishi haqida yozilgan edi. Marhum velosipedchining o'limiga sababchi bo'lgan Rob qilgan jinoyatidan juda afsusdaligini va halok bo'lgan velosipedchi haqida uning rafiqasiga anonim tarzda xabar bermoqchi ekanligini aytadi. Mia bo'lsa, Robning bu xabaridan so'ng politsiyachilar jinoyatchilarni ortidan tushishini istamaydi va Robni bu fikrdan qaytarmoqchi bo'ladi. Ammo Rob o'z fikrida qat'iy turib oladi va boshqa vijdon azobida yashay olmasligini aytadi. Robni fikrdan qaytara olmagan Mia jinoyatga sherik bo'lgani uchun qolgan umrini panjara ortida o'tkazishni istamaydi va sobiq sevgilisi bo'lgan Robni jarohatlab o'ldiradi. Sobiq sevgilisini o'ldirgan Mia uning murdasidan qanday qilib qutulishi to'g'risida mehmonxona derazasi yonida o'ylay boshlaydi. Shu onda u tashqarida avtopilot rejimida harakatlanuvchi pizza tarqatuvchi transport yo'lovchilardan birini urib yuborganini ko'radi. So'ngra Mia mehmonxonadagi ovqat buyurtma qilish xizmatidan foydalanadi va xonasiga keltirilgan taom stolidan murdani olib chiqib ketish maqsadida foydalanadi. U hech kimga sezdirmasdan mehmonxona avtoturargohidagi mashinasi tomon yetib boradi va jonsiz Rob tanasini o'z mashinasiga joylaganicha mehmonxonani tark etadi. Mia murdani shahar chetidagi qurilish ishlari bo'layotgan joyga olib boradi va hech qanday guvohlarsiz murdani quvurga uloqtiradi. Ortga qaytgan Mia hech qanday shubha uyg'otmasdan mehmonxona to'lovini bajarib, uyi tomon yo'l oladi. Mia bu safargi jinoyatdan ham qutulib qoladi va doimgidek yashashdan davom etadi. Bu onda o'tgan kecha pizza tarqatuvchi transport urib yuborgan jabrlanuvchi sug'urta kompaniyasiga moddiy yordam so'rab murojaat qiladi. Sug'urta kompaniyasi bo'lsa jabrlanuvchi qanchalik haq ekanligini aniqlash uchun avtopilot tarzidagi transportni qanday tezlikda harakatlanganini aniqlashga kirishadi. Bu ishni sug'urta kompaniyasi xodimi bo'lgan Shaziya ismli ayolga topshirishadi. Shaziya kechki payt bu ishni qabul qilib oladi. Shaziya turmush o'rtog'i va bir nafar farzandi bilan birga yashar edi. Uning turmush o'rtog'i rafiqasiga ishdan charchagan vaqtida biroz chalg'ishi uchun unga burunduq sovg'a qiladi. Ertasi kuni Shaziya jabrlanuvchi piyoda bilan suhbat o'tkazishni boshlaydi. Jabrlanuvchining ayb o'zida emasligini aniqlash uchun Shaziya zamonaviy texnologiyalardan birini qo'llaydi. Bu texnologiya maxsus chip orqali inson ko'rgan va eshitganlari orqali uning xotirasini maxsus ekranda ko'rsatib berish imkoniyatiga ega edi. Shaziya jabrlanuvchi xotirasini tekshirib ko'rishni boshlaydi. Jabrlanuvchi piyodaning qarshisidan kelayotgan qizda bo'lgani va transportni ko'rmaganligi uchun transportning necha tezlikda kelayotganini aniqlay olmaydi.
Shundan so'ng Shaziya bo'lgan voqeaning yana bir guvohini aniqlaydi va ushbu qizdan ma'lumot olish uchun uni qidirib topadi. Ammo voqea guvohi bo'lgan bu qiz ham baxtsiz hodisani ko'rmay qolganini aytadi. Chunki o'sha vaqtda derazadan rasmga olayotgan shaxs uning e'tiborini tortgan edi. Bu safar ham piyodani urib yuborgan transport tezligini aniqlay olmagan Shaziya binolardan biridan suratga olgan shaxsni qidirib topadi. Bu shaxs baxtsiz hodisa sodir bo'lgan voqeaga yaqin joydagi binoda ishlaydigan stomatolog edi. Shaziya stomatolog doktorni ham guvoh sifatida xotirasidan o'sha kungi bo'lgan voqealarni tekshirib ko'rishni boshlaydi. Natijada stomatolog qarshisidagi binolardan biridagi juftlikning ishqiy munosabat holatini suratga olmoqchi bo'lganini aniqlaydi. Shu tufayli u transport piyodani urib yuborganini kechroq sezganligi ma'lum bo'ladi. Stomatolog xotirasida bexosdan bino derazalaridan qarab turgan Miyaga ko'zi tushgani ham aks etadi. Stomatologdan ham ish chiqmagach, nihoyat Shaziya transport vositasining tezligiga guvoh bo'lgan Miyaning ham manzilini aniqlaydi. Ertasi kuni Shaziya turmush o'rtog'ining uzoq joyga bir o'zi bormasligi haqidagi fikriga qaramay, Miyaning shahar chetidagi uyi tomon yo'l oladi. Shaziyani o'z uyi qarshisida ko'rgan Miya uni uyga kiritishni xohlamaydi. Ammo Shaziya tezda ketishini aytib, uni ko'ndiradi va ichkariga kiradi. Transport vositasi piyodani urib yuborganiga guvoh bo'lgan Miya guvohlik berishdan bosh torta olmaydi, chunki bu qonun tomonidan jinoyatga sheriklik sifatida baholanar edi. Shaziya qo'llaydigan texnologiyani ko'rgan Miya qo'rquvdan o'zini yo'qotib qo'yadi va ilojsizlikdan tekshiruvga rozi bo'ladi. Maxsus apparat orqali Shaziya Miyaning xotirasidan u sodir etgan ikki qotillik voqealarini ko'rib qoladi, lekin buni sezdirmaslikka harakat qiladi. Shaziya transport tezligini aniqladim deya qotilning uyidan chiqib ketadi va o'z mashinasi tomon yo'l oladi. Ammo o'z jinoyati oshkor bo'lganini sezgan Miya uni to'xtatib qo'lga oladi. Miya uning xotirasidan turmush o'rtog'ini aniqlab bo'lgach, Shaziyani qidirib muammo chiqarmasligi uchun uning turmush o'rtog'ini ham gumdon qiladi. Miya uydan chiqib ketishi vaqtida Shaziyaning voyaga yetmagan kichik farzandiga ko'z tushadi. Yosh bolani ham muammo chiqarmasligi uchun ayovsiz o'ldiradi. So'ngra Miya o'z o'g'lining tadbiri tomon yo'l oladi. Miya tadbir davomida o'z o'g'lini ko'rib, o'zganing begunoh o'g'lini o'ldirganligi haqida o'ylaydi va yig'lay boshlaydi. Bu orada politsiya xodimlari Shaziyaning vafot etgan turmush o'rtog'i va farzandining qotilini aniqlashga kirishgan edi. Politsiyachilar qotil kimligini hamda tug'ma ko'zi ojiz bo'lgan va guvohlik bera olmaydigan bolakayni o'ldirish kimga kerak bo'lganligini o'ylab hayron qolishadi. Barcha ishni silliq bajargan Miya bir detalni inobatga olmagan edi. Miya o'ldirgan bolakay krovati yonida Shaziyaning burundug'i ham bor edi. Politsiya xodimlari zamonaviy texnologiya orqali burundug' xotirasini tekshirib ko'rishadi va jinoyat qilgan Miyani aniqlashadi. Serial Qotilliklar muallifi Miya nihoyat qilgan jinoyatlari uchun o'z o'g'li qarshisida politsiyachilar tomonidan qo'lga olinadi. Hurmatli do'stlar, qing'ir ishning qiyig'i 40 yilda ham chiqadi deganlaridek, hech qanday jinoyat jazosiz qolmaydi. Film haqida o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiring. Videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha.